janozalarida hoji bobomizni, Shohaydar hoji bobomiz janozalarida turibmiz. Alloh rahmatiga olganmiz. Shoyista jannat aylaganmiz. Lillahi va inna ilayhi roji'un. Albatta bu qayg'ulik hammamizga. Shunday bir tavarruk janozada turibmizki, inshaalloh mana jamoatni ko'ring. Biz ko'rgan jamoat bu. Biz ko'rmagan jamoatlar ham, farishtalar ham inshaalloh yerda qator-qator saf bo'lib turibdi. Mana shunday bir ulug' janozalarga mana qatnashib turibmiz. Alloh rahmatiga olgan bo'lsin. Amin. Shoyista jannat aylagan bo'lsin. Armonlari bor edi. Biz albatta mana viloyat hokimi o'rinbosari Abdurasul aka bilan kelganlarimizda biz o'zlari alohida gaplashib aytgan gaplarni albatta aytishligimiz kerak. Meni bir armonim bor. Shu armonim mana shu masjid ochilsa